Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, UzLiDepning munosabat loyihasi yana siz bilan birga. Bugun studiyamizga Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati G'ayrat aka Abdiyevni taklif etganmiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi suhbatimizda vaksinatsiya masalasida gaplashamiz. Vaksina olish borasida odamlarning qarashlari ikkiga bo'lindi. Buning asosiy sabablarini nimalarda ko'rasiz va buni qanday izohlaysiz? To'g'ri aytdingiz, bugungi kunda trenddagi mavzusi vaksinatsiya emlash masalasi. Bugun dunyo bo'yicha shu masala bo'lib turibdi. Joylarda borganimizda, aholi bilan uchrashuvlarda asosan bo'ladigan savollar, bilmoqchi bo'lgan mavzusi odamlarimizda mana shu emlash masalasida ketyapti. Birinchidan, ijtimoiy tarmoqlarda turli xil asossiz xabarlarni tarqalish. Shu masalalarga ham endi chek qo'yish kerakmi-ekan? Qonun bo'yicha bunga chek qo'yildi. Bu bo'yicha javob beradi kerak bo'lsa, ma'muriy javobgarlikka, jinoiy javobgarlikkacha tortilganlarni ko'ryapmiz. Odamlarimiz o'sha tarqalgan asossiz xabarlarga ishonch hosil qila boshladi. Bu emlash jarayonida vaksinani olsa bunaqa asorat qoldirar ekan, 5 yildan keyin mana bunday holatga tushar ekan. Ana shunaqa asossiz xabarlarni tarqalishi sabab ikkilanishda turgan ma'lum bir qatlam qoldi. Qolaversa, ochiq haqiqat bu narsa aytaman, tibbiy madaniyatni xalqimizda yetishmasligi. Endi pandemiya ko'rsatib qo'ydi, ham biz endi har qanday hayotda sinov yoki mana shunaqa jarayonlar bo'lsin, bizni bir yil davomida tayyorladi. Lekin haligacha bu yetarli emas. Xalqimizda ham bu naql bor, shu yiqilib qolsa qachonki shifokorga murojaat qilinishi, malitsiyaga olib boradida yiqilib qolgan taqdirda. Bo'lsa bitta dori ichib yaxshi bo'lib ketadi deb yuraveradi. Tibbiy madaniyat deganda nimani tushunadi? Sog'lom turmush tarzi, vaqtida dam olish, vaqtida ovqatlanish. Bu masalalar hammasi sog'lom turmush tarziga kiradi. Tibbiy madaniyatga kiradi bu narsalar. Endi vaqtida hammasi tartib bilan bo'lishi, organizm endi shu narsani xohlaydi. O'sha munosabatlarga shunaqa kundalik turmush tarzida rioya qilinadigan oddiy elementar narsalar bor. Odamlarimiz shu narsalarga e'tibor qilishi kerak. Bu bo'yicha endi biz deputatlar, tibbiyot sohasi vakillari, jamiyatni faol qatlami odamlarimizga shu narsani tushuntirishimiz, singdirishimiz kerak. Hali bu bo'yicha qiladigan ishlarimiz ko'p haqiqatan. Odamlarimizga mana shu yo'nalishda ham yangi bosqichga chiqib olsak, xudo xolisa kelajakda mana bunday sinovlarga bardosh berish, o'tib ketish oson bo'ladi. G'ayrat aka, vaqt ajratib munosabat loyihamizga kelganingiz uchun katta rahmat. Hurmatli yurtdoshlar, vaksina olishni unutmang, zero bu bilan o'zingizni va atrofingizdagi odamlarning sog'lig'ini asragan bo'lasiz. Katta rahmat, sog' bo'ling.